Tayyadan ham o'tib ketardi deya. Bunaqa molchi o'zini 1 yil, 1 yil, 2 yil baqib yurgan molini ham bor-ku, cho'chiydi tayyadan o'tgani. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ko'rdinglar-a, jonli bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz o'ta ham chiroyli, o'ta ham go'zal bo'ladi degan umiddaman. 2023 yil 25 aprel hafta kuniga seshanba kuniga hayli barakotli bo'lsin. Limuzinlardan haldan sen yoshi geldin deganlarda aka deyapti, ikkita kuratishi bor deyapti. O'zingizlar ko'rasizlar, yetalimiz, ko'rsatamiz. Pulini qo'ldan kelgancha obzor qilib beramiz. O'zingizlar pullarni videoning oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman. Do'stlar gulash bo'lish esdan chiqmasin. Mana tepasini olib bering deyin. Haligi mana qamasda qarishli emas, ikki yoni bunday tushib qoladigan. Buni qarang, kengligini qarang. Bu kengligini qarang. Mana maza qiladigan, moling bormi, bor deydigan, yetalab ko'rsatib beramiz. Pullarni ham arzon qilamiz dedi. Tutaylar, to'rtta joyda, keng-kengidan, ingichka emas, mana qo'limga o'xshagan ingichka, manaqa bashmaldog'imdek keladiganlar. Buni qarang. Chap o'yin tanlamaydi? Yuvosh, yuvosh. Juda ham yuvosh. O'zi ko'rsatib beramiz, yetalab. Bitta ko'rsatib beraman. Mana ketdik, men bu tarafiga o'tdim. Farqi yo'q, chap o'yin tanlamaydi. Men uzoqroqdan turibman, endi siz yoningizga borib olganim, naqam yo'q. Necha oylik? 25 günde bolası yanına geçişedi bu da halese. Bu da halese. 25 günde bolası yanına geçişedi. Bana özüyle görseldi verdiler. Ben 10 taraf, çap tarafı da tutursam 10 tarafı da. Dişlerine maçı görseldi veremez. Bu da halese. Malin bağımı bağır değildi. Ama dişlerine. Gel bir sıfatı bile. Hani iki de küre etişi bana. Bana körüp durup siler. Küre etişi hali yarı bülgüme gel. Aldan senin yaşı geldi lan dedi. Bir de yeterlilik. Hali Qo'ni qo'shniga ham molim bormi bor deb maqtanib yurar ekan. Yillar aka siz obunachilaringizga orzoroq yopishtirib chiroyli qilib aytaman dedi. Berdi ikkita, lekin mol o'ta go'zal. Bo'ylarini ham aytib o'tib ketaman. Bo'ylarini aytib o'tib ketaman. Bo'ylar 1.45. Bemol xolasiz metr ham tashlab beraveramiz. Xohlasiz bularni mollar hech qachon bozorga bormagan, i nomeri ham internetga chiqmagan, ham telefon qiziqib fermadan olib chiqqanmiz bularni. Aha. Fermadan olib chiqqansiz. Onalari hozir fermada turibdi, 35 litr, 36 litr sut beryapti. Ko'rsatib ham beraverasiz? Ko'rsatib beramiz, ha. Ana, ko'rib turibsizlar, lekin mol o'ta baquvat, o'ta chiroyli. Buni ko'rgan odam ham bor, undaqa xashakini baqmaydi. Xashakini o'rtasini bittasi ko'tiga tepadi. Nimaga? Sabab 10 taga berganni bittaga bering, sutni ham ko'p beradi. Buni enalar nechta sut beryapti? 35 litr. 35 litr. Bu ham limuzin beradi, oyoqlari iskon tuyoq, baquvatlaridan orqalari pachka bo'lib karobka bo'lib yotgan. Bitta yetalab bering mana shaqa ko'rsin, xalq maza qilsin. Yelinni ham solsa, soatiga sig'maydi ketar ekanda. Shu otiga sig'maydi ketadi. U qani orqalari lapcha bo'lib yotibdi. Buni qarang, turishini. Turishini o'zi hamchi. Masalan, 2.5 dollarlik mol puli turibdi. 2.5 dollar. Endi yopishtirib aytaman dedi. Yopishtirib aytaman dedi. Qani ko'ramiz. Mana bo'pti, o'zingiz aytdingiz, yopishtirib yillar aka chiroyli qilib aytaman dedingiz. Qani bir arzonroq biz obunachilarimizga arzonroq qilib yo'lida qiling, lekin olgan odam maza qilsin, duo qilib qo'ysin, sizga boshqa narsa kerak emas. Misirini ham bermaydi-ku. Ayting. 21 million so'm. Ozgina kam bor-a. O'tib berasiz-a? O'tib beramiz. Dastlabki xizmatinichi endi qilib beramiz. Qilib beramiz. Vodiy bo'ylab-a? Vodiy bo'ylab. Ko'rdinglar-a, men sizlar tarafman. Mana sizlar tarafman, o'zini ham yonda aytayapti. Arzonroq qilib tushib bering deyapti. Lekin molni olgan odam bor-ku. Maza qiladi, puli yonida ketadi. Mana tutaylarini qarang. Mollar hali tayyorlanib boshqa bo'lmagan. Ha, hali to'g'ri. Mana o'zi ham aytayapti, mana manetlarni tozalangan ham yo'q. Tozalab qo'ysa ham bo'laverasiz. Mana xolisona aytayapti, ellar aka tozalab qo'yib, hali bir-ikki kun sog'imasdan yo'q bo'lsa, hali qonini ishirgan ham yo'q deyapti. Shuni qo'limdan kelgancha obzor qildim. Yuvosha? Yuvosh, yuvosh bola ham. Buni qarang, moling bormi, bor deding, havas qildim men, lekin o'zim ham qiziqdim. Bular sutli limuzinlar juda ham ko'p beradi. Buni qarang. Mana. Qarang, chiroyligini. Ashni shu apirni bitta ko'rsatib bering. Mana uni qarang, mana uni qarang. Mana shu sosachi, sobersa bor-ku, umuman. Buni shalab pakiz orqasidan bola tushib qolsa hamki, 35 ga hech kim bermaydi. 35 ga katta kishi kelsa ham aka oling 35 bo'lsa deydi, bo'lsa keting eshigim tayidan deydi-da. 25 kunda tugadi xudo xolasa. Mana lekin yopishtirib chiroyli qilib baqbaqlari ham tumshuqlarini tayigacha borgan. Mana mana shu yerda men sizlarga billa obzor qilib beryapman qo'limizdan kelgancha. Molni ham turishini ko'ryapsizmi? Bozorga olib chiqsa ham bor, hamma o'rab oladi. Hamma o'rab oladi. Maqsad sotish dedi. Haligi bozorga olib chiqib sotib qo'ysa ham bo'ladi.
Lekin bu yaxshi mollik uchun yaxshi insonlar kelsin dedi. Mahallamizda ham mol pulishki yo'q, birov yotgani yo'q, birov ko'rgani yo'q mollar, uyda turib mollar. Agar to'g'ri qilsiz, lekin mana shu mol pulishlarga mahallangizda bo'lsa ham aytsam misolda, masalan 25 millionga olsa ham, birortasi yeb olsiz bilan menga mana shu 30 millionga tushadi-da. Sizni ko'rib qolganim, siz aytyapsiz sizga. Mana bu bola aytdi, mana mol pulishlarga hali aytganimiz yo'q dedi. Mol pulishlar qilsa ham 25 bo'lsa, yetta siz bilan borsa 30 bo'ladi, akalar. Bundan privazni o'zidan qo'lidan olinglar, duo qilib qo'yasizlar. Bularga boshqa narsa kerak yo'q. Lekin ancha muncha hali shvetlarni ko'tiga bemalol tepaladi. Men realni aytdim. Xudo xolasa novvos tug'ib bersa, kunajin tug'sa menga yaxshi nimaga zot olib olishga, o'ziga o'sha mashinaqa sut ko'p beradiganlari bo'ladi. Xudo xolasa pulinglar o'zingizlar bilan ketadi-da, gapirsak gap ko'p, maqtasak maqtagandek bo'lib qolamiz, lekin maqtashga arziydigan darajada zo'r. Yoshidan hali bu yes. Aslida aldansin ham yoshiga aldan, birinchisiga kuraychilari endi chiqayotganlarida. Yetali. Buni qara. Oldu qara. Haqiqiy zo'r, o'ta go'zal. Araqchadan cho'chib olmaydi ko'langanligi uchun. Bo'ldi, men orqaga yetalay. Boshida ko'chaga chiqmaganligini ham bildiryapti. Mana. O'ta baquvvat mol, baquvvat mol. Navesizni ham to'ldirib turadi. Navesizga olib kiring, to'ldirib turadi. Barcha zo'r narx aytdi. Telefon nomeringizni aytib keting endi. Telefon nomeringizni ayting. 94 li. Aha. 602. 1081. Bu yer manzili qayer? Shunday boshidan aytib qo'ying endi, tushuntiradi. Topadiganlar keladigan. Qayerga qarash? Andijon viloyati Shahrixon tumanida. Ha, Andijon viloyati Shahrixon tumani. Telegramingiz bor-a shu nomerda? Ha, telegram bor ekan. Lakassa tashab beraverasiz. Lakassa tashashib beraveradi. Bemalol kelaganmi? Ha, aytavering, endi unisi ham bo'lmasa bunisi, lekin orqalari ham juda ham keng. Molni hech qanasiniz tepadan pastga olganim yo'q. Oyoqlariga baho bering, baquvvatligini. Mana shu yerga tushsa sanchib yuboraman deydiganlarida. Xudo xolasa. Ha, aytavering keyingisini. 94 li. 095. 0625. 0625. Unda Telegram bormi yo'qmi? Bor, tushunish. Ha, unisida ham, bunisida ham Telegram bor ekan. Qaysi biri sizga yoqsa, lekin kimdir sinisiga, kimdir opasiga yoki kimdir ayoliga sigir qilib beraman degan odam mazza qiladi. Mana hech kim ushlab turgan yo'q arg'amchini. Hech kim o'zida bitta qo'lida arg'amchi. Bitta qo'lida tutayni ushlab yo'q. Yo'qsa birov baylab qo'yib mana qayer. Ular o'zi yuvoshiradi yo'q zavod. Ha, to'g'ri, zavod siz mana firmadan chiqqan. Lekin mazza qiladi olgan odam. Qani ketdik unaqada birgalikda kuzatishda davom etamiz. Ko'pchilik qo'yib yubarmanglar. Kim birinchi xaridor bo'lsa shuniki bo'ladi. Keyin foyda beramiz, moyda beramiz desa o'zi ko'rasiz 2.5 metrga cho'zilyapti bo'yi. 2.5 metrga cho'zilyapti. Foyda beramiz deyishib ko'pchilik so'ra kech bo'ladi. Sirasi borishiga kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'ygansizlar. Tepaga obuna o'tib qo'ymagansiz. Video 2-3 kundan keyin ko'rib qolasizlar, aka sotilib ketdi. Mana sizlarga haqiqiy ishonarligini. Bunaqasi boshqa bo'lmaydi. Masalan, mashinalarni qo'lidan boshqasida bo'lganda aka 25 ming dollar, 25 million narx aytib berasiz. Qiynalib qolasiz deylar. Lekin yopishtirib ayt, chiroyli. Bu ham aytib qo'ysa bo'laverasiz 25 million deb. Lekin insof sari baraka dedi, aka dedi. Mendan olgan ham kuyib ketmasin deb. Sizlar taraf bo'ldi, o'zini moli bo'lsa ham. Mol qarang, 2.5 metrga cho'zilyapti mol. Agar bitta masaka, bir yo'la ikkita olay, sizdan olib ketay deydiganlar, mana puli yengillaridan ham bor. Bu ham yosh. Bularda o'zali qarmol bo'lmaydi ekan. Xudo xolasa bulardan ham yurishtirishlarni ko'rsatib beramiz. Tutaylari to'rtta joyda hamma yo'g'igacha bilib beraman. Nechinchi bolasi, birinchisida nima tuqqan, nechta sut bergan, hammasi bilib beraman. Bu nechinchisiga bo'lsa? Ikkinchisiga. Birinchi bolasi uyda turibdi, buqa bolasi. Ha, birinchisi buqa, lekin u 8 ta sut bergan, uni sotilmaydi. Yo'q, yo'q. O'xshim katta bo'lib ketdi. Katta bo'lib ketgan ekan, haligi o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Mana molda o'ta ham. O'tadigan molda bu. O'ta yuvosh. Mana. Mol qaray. Tutaylari ham to'rtta. Har qayoqqa yosh bola ham kelib sovuradi? Yosh bola keldi, mana sovg'ani. Keling. Mana shu bola, mana uzoqroqdan olib beri. Endi o'tirib olaver, mana. Ko'r bo'ldi. Mo ko'ryapsizmi? Orqasidan, oldidan. Mana ikkisi sog'yapti. Ikkinchisi chiqmaydi-yu bo'g'ozdan. Mana ikkisi ko'rsatib beryapti. Bunaqa molni misol hech qayerda topolmaysiz. Yetalaymiz, ko'rsatamiz. Nechinchisiga, necha oylik ikkinchisiga dedi. Buni oyligichi? Xudo xolasa 10 kunga borib bormaydi. Ha, 10 kunga, 11 kunga bormaydi. Ozmoz qolgan deb, lekin orqalama tushib qolgan. Haqiqiy bu ham. Ushlab turinglar, men orqasidan bitta ko'rib olay mashinani. Men sizlar uchun ko'rsataman, qarang. Endi birinchisi 8 ta bergan. Endi bunisida ko'proq beradi-da, to'g'rimi? Hali borgan sari mana mashukamiz orqasidan bitta shitta turib turing. Amo qarang,
tortinchi mana qara o'zi yelini hozir to'lib yotibdi kanistriga o'xsha. Yana yana solama. Yana u tutaylar ham mazza qilib sog'aydigan ekanda. Haqiqiy sut yo'nalishi bo'yicha ekanda bu. Bo'lsa yana 2 kishi sog'ayapti. Taydan ham o'tib ketadi deya. Bunaqa moldachi o'zini 1 yil, 1 yil 2 yil baqib yurgan molini ham bor-ku, cho'chiydi taydan o'tgani. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ko'rdinglar-a, jonli bo'ldi. Buni pulichi puli. Arzon qilib ayting endi anonga o'xshab. Ayting. 13 million so'm kami bo'ldi. Ozgina kamaytirib berasiz. Kamaytirib beramiz. Eshitdinglar-a mana. Arzonroq qilib bering dedim. Lekin bunaqa yuvosh moldi ham-chi. Aka buni qilish oson emas. 20 million, 15 million ham aytib qo'yaveradi. Lekin o'ta olmaysiz. Taydan o'tib ketdi. Hech kim o'tkizmagan molini taydan. Shanalliklar uchun unaqa emas. Mo'g'aring, yana haligacha buni yonidan ketkisi kelmayapti hech kim. Arg'amsi, tashin. Ana arg'amsi. Mo'g'aring. Orqalari ham rasa keyin korobka bo'lib yotganlar, pachka mo'g'aring. Kimchilik soladi hali. Xudo xolasa hozir qaymog'ini ham so'rab beraman. Qaymoq qancha bergan? Qaymog'ini ham ayting. Mazaq. Qaymog'i bor aka, bu moldi. Ha, ko'rdinglar-a? Birinchi bora kelib turib, mashinaga kelsanglar bolasini ko'rib olinglar, erasini ko'rmasdan bo'lar. Bolasini ko'rib keyin savdo qilaverasizlar. Lekin bolasi uyda turibdi, deyapti. Lekin biz tashqariga olib chiqdik. Ichkaridan ham ko'rsatsak bo'lasizda. Videonichi ko'pchilik ulashinglar, like bosinglar. Sababi bunaqa yuvosh molni istaganlar juda ham ko'p. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, molni ham endi narxi yaxshi aytdi. Hali 8 millionlik mollar ham bor. Ertaga mishiqdek orqasidan tushib tursa, to'g'risi uni odamlar 2-3 yil baqibancha u puliga sotilmayapti. Mana molingiz ham misol men sizga maqtanishman, molingiz gap yo'q. Ikkovi ham bir-biridan go'zal, ikkovi ham bir-biridan qolishmaydigan daraja yuvosh bo'yicha ham. Mana o'zingiz ham ko'rdingiz, jiyaningiz tayini o'tib ketdi. Men endi ko'zim bilan ko'rib ishonmayapman. Buni qarang. Mana idishni endi solyapti. Haqiqiy zo'r aytdi, lekin ikkinchisi hali yosh, rasa sut beradigan paytga kelyapti. O'rtoqlar, ko'pchilikni ko'ryapsizlar, ikkinchi bolasi, uchinchi bolasi deb turib bor-ku. 4ta 5ta tuqqanda aytyapti. Tishlarini ochib ko'rsatib berdik. Metr solib berdim. Unisiga ham, bunisiga ham metr aytib bering desin. Buni bo'y 1.30. 1.30. Oyoqlari ham baquvvat. Sim oyoq emas, ingichka oyoq emas. Hali sim oyoq emas ekan, ingichka. Maza qiladi. Video roligimiz mana shu yerda tugaydi. Do'stlarga ulash, bu esdan chiqmasin. Ko'rganlar nomerini sahnat qilib, siraz aloqaga chiqib, sotilib ketmasin. Bunaqa mollar aniq uzoq turmaydi yuvosh mollar. Bunaqa hozir o'zingizlar bilasizlar, mashmoshi bo'g'oz molda ham kimdir olsa, tug'dirib sotsa, misol 13 million kami bor dedi. Misol mashlar nima uchun bo'g'oz olib ko'pchilik sota foyda borlik. Ana shuning foyda sizlar bilan kelsin, mashmoldan 500 ming qoladigan bo'lsa, 500 ming sotiladigan bo'ladi, shunday pul kerak qolib, sizga aytyapti. Mana ko'rdinglar, unaqadan aytdi, mol purishlarning mahallasidanmiz deyap, sotib qo'ysak bo'ladi deyapti. Lekin molni mol bilan farqi bor. Juda ham katta farqi bor, o'ylanglar. Bitta duo qilib qo'ysanglar, mana shu hojiona ham kelamiz, hoji opoqimiz kelamiz, hoji akamiz kelamiz, bitta telefonni ko'rib duo qilib qo'ysanglar, lekin Andijongacha dastlabkasi ichida. Bemalol tortishmasdan olaveringlar. Sizlarda, ularniki, sizlarda kelsa yaxshi mollar.